Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum, birodarlar. Yana yangi qo'shiq aytamiz endi. Raqqosa hayron aylasa, ilhom bilan hofiz kuylaydi. Sevgisini izhor aylasa, shod bo'lib ravon kuylaydi. Xayoliga so'z kelsa, shirin aytmoqlikka so'rasa izn. Xayoliga so'z kelsa, shirin aytmoqlikka so'rasa izn. Sevganiga xush kelsa so'zi, avj bilan giryon kuylaydi. Sevganiga xush kelsa so'zi, avj bilan giryon kuylaydi. Chalinsa sozi muxlislariga yetsa ovozi. Chalinsa sozi muxlislariga yetsa ovozi. Keksalar ham bo'lsa rozi, shukur qilib ruhan kuylaydi. Keksalar ham bo'lsa rozi, shukur qilib ruhan kuylaydi. Qani xasta dil topsa shifo, shifo topsa qilsa-yu duo, shaytonlarni qochsa-yu illo iymon bilan hofiz kuylaydi. Iymon bilan hofiz kuylaydi. Iymon bilan hofiz kuylaydi. Raqqosa hayron aylasa, ilhom bilan hofiz kuylaydi. Sevgisini izhor aylasa, shod bo'lib ravon kuylaydi. Shod bo'lib ravon kuylaydi.